Mana shu buyuk Robbimizga kichkinacha banda bo'lib, qul bo'lib, biz bugun isyon qilamiz. Namoz o'qi deydi, o'qimaymiz biz. Zino qilma deydi, zino qilamiz. O'g'irlik qilma deydi, o'g'irlik qilamiz. Foiz masalasi, zino masalasi, boshqa masala, Alloh qilma degan chegaralarni buzamiz biz. Biz kichkina qul bo'lib olamlarning Robbisiga urush ochamiz. Va boshimiz devorga yetganda nima deymiz? Hayotda maqsad qolmadi deymiz. Men yashagim kelmayapti. Bir gap aytingki deydi, bugun oxirgi kunlarda ko'paygan. Bir gap aytingki, domla, men shu gapingizdan men motivatsiya olay deydi. Birodar, biz unaqa gap gapira olmaymiz. Unaqa gap Qur'onda bor. O'zingizni kitobingizni o'qing, oching, o'qing. Alloh taolo nima dedi? Har bir qiyinchilikdan keyin yengillik bor dedi. Qilgan har bir gunohingizga jazo bor dedi. Shuni oling, istig'for ayting, qilgan gunohlar.